Payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar hadislarida, Alloh ko'p mehnat qilguvchilarni yaxshi ko'radi deb, qo'li qadoq bo'lib ketgan odamni qo'lini ushlab turib shu gapni aytganlar. Hali mehnat qilavergandan mana qo'llar, кожа larni oralari yorilib shunaqa bo'lib ketganlar bo'ladi. Qo'lini ming yuvsin ham pokiza bo'lmaganga o'xshaydi. Mabodo o'shanaqangi odamlar bilan yonida o'tirib qolsangiz, bitta tovoqda osh yeganda ko'nglingizga keltirmang. Наоборот, xursand bo'lingki, Alloh yaxshi ko'rgan insonni qo'li siz bilan bitta tovoqda yeyapti. Bu baxt siz uchun. Deb ushlaganingizda mayli qadaqmi, u qo'lni qo'yib yubormang. Ushlang birarmini. Qadoq bo'lsa ushlang. Nimaga u mehnat qilgan u. U Alloh yaxshi ko'radigan qo'l u. Mehnati bilan u topgan pulini arag'iga, bir yomon ishiga ishlatmayotgan bo'lsa bo'ldi. Alloh yaxshi ko'radi. Alloh yaxshi ko'rishi uchun men ko'p aytaman sizlarga. Domla, qori aka, hoji aka bo'lish shart emas. Alloh yaxshi ko'radigan inson bo'lish uchun yaxshi odam bo'ling, bo'ldi, tamom. Siz kimsiz? Ijtimoiy kelib chiqishingiz nima? Uyingizdagi sharoitingiz nima?